Sizni ham nomingizga begona insonlar yoki мошенник lar kredit olishdan cho'chiyapsizmi? Endi bu narsaga o'zinglar bemalol taqiq qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Buning uchun telefoninglardan MyGo ilovasiga kirasizlar. Ilovaga kirganingizda xizmat nomini kiriting bo'limini bossanglar, bu yoqga kredit deb yozasizlar. Kredit deb yozsanglar, mana kredit bitimini tuzishga taqiq qo'yish yoki taqiqni olib tashlash bo'limi bor. Shu bo'limga kirasizlar, xizmatdan foydalanishni bosasizlar. Mana menda kredit bitimini tuzishga taqiq qo'yish holati yoqilgan. Mana xizmatni o'chirish turibdi. Sizlarda bu xizmatni yoqish turadi. Agar shu narsani yoqib qo'ysanglar, begona shaxslar ham, мошенник lar ham, hattoki o'zingiz ham kredit ola olmaysiz. Qachonki kredit olmoqchi bo'lsangiz, bu xizmatni o'chirib qo'ysangiz, ana o'shanda bemalol kredit rasmiylashtira olasiz. Begona insonlar yoki мошенник lar shaxsiy ma'lumotingizni olgan taqdirda ham MyGo ilovasini kodini hech kimga bermasangiz, hech qanaqa kredit olisha olmaydi. Bu videoni yaqinlaringizga yuborib qo'yasizlar. Ular ham shu narsani yoqib qo'yishsa, ko'ngil xotirjam bo'ladi. Bu videoni maksimal tarqatamiz. Zero barchamizga foydali bo'ladi. O'zinglarni asranglar.